Munkir nakir u tomondan kelsa namoz unga ro'paro bo'larkan. Bu yoqdan aylanib kelishsa bu tomonga o'tarkan namoz, bosh tomondan kelsa bosh tomonga turib olarkan. Nimani so'raysan sohibimdan? Men turibman-u derkan namoz. Men turibman-u guvoh bo'lib, yana Allohing kim, Rasuling kim deb so'rab o'tirasanmi? Meni ko'rib ketaverginda. Ketib tusharkan qaytib. Ya Rabbim, namozni qo'ymadi bizni. Ana shunday bandalarim borki, sizlarni ham hojatingiz bo'lmaydi. Namoz o'qigan odam, baxtli odam, saodatli odam shu. Ketyapmiz hammamiz. Har bir kun biz uchun bu yoqqa yaqin bo'lyapti. Nima qilib qo'ydik? Hech bo'lmasa shu ibodatimizga mehr qo'yib mahkam shunga ishonaylik. Shu bizni keragimiz, maqsadimiz, rahnamoyimiz. Bir burda nonga ham, bir kosa ovqatga ham to'yadi. Bular u deydi, bular bu deydi. Alloh taolo ekan benamozlardan qilmasin, o'zidan miroq qilmasin, o'zini rahmatiga olsin. Alloh taolo yaxshi ko'rgan bandalar qatorida aylasin.